Qarz ko'pmi? Aka, qarz emas, просто mashinam bor edi, Cobalt'im bor, Cobalt sotdim, Vito oldim aka, Mercedes. O'sha uchun личный mashina. Buni bitta yaxshi qilibsizda, aka, buni olib chiqib, aka. Bu turaveradiki, endi iloji bular narx pastga ketadi. Ya, kimdir baraka topsin deydi aka. Inson misol o'zim baraka topganman aka, ochiqcha mashinada. Qarang, mashinangiz краска sini ko'rdim. Ha. Родной, 2015. Masalan, qo'l tegmagan. Bular чисто эксперт variant, g'irt простой, faqat konditsioner bular. Propan qo'ygansiz. Ishlaydi aka. Xohlasa metanni ham beraveraman. Metan qo'ymaganman. Ballonni ham 2023. E, pasportga metan urilgan ekan. Yo'q, Nima urilgan? propan. Propanda o'zimi? Ha, bo'ladi, o'zi hozir нормальный propanda. Aytmoqchi bo'lganim, metanga yurayman desa, ballonni ham beraveraman xolos. Ha, nechinchi yil ballon? 23 aka. 55 ga sal qiyin ekan. Bitta ko'ringda. Ismingiz nima edi? Azim. Azim aka, bizda aka otidan ekanki. Bo'ladigan bo'lsa borki, mayli, mashina yaxshi ekan, 50 million naqd pul berib olib qolaman. 52 millionga, yo'q, eshiting. Azim aka, 52 millionga man bozor kuni xuddi shuni люкс konditsioner, u mana простой emas, люкс konditsioner. 52 millionga olib berib yubordim oqini. 53 million qilib. Man 52 millionga oldimda 53 millionga berdim. Bu hozir xuddi o'sha narsani ko'ryapman. Uni ham motor ochilmagan, u 110 nechi ming yurgan, 150 ming yurgan. Aka, пробег ham halol пробег. Umuman qilib tekizganman aka. O'sha uchun bo'lyapti savdosi. 50 million naqd pul beraman bersangiz. Azim aka, man ham bundan 1 million umidvor bo'laman keyin. Oluvchiga jabr bo'lib ketadi. Buyog'ini ko'taraversam, buyog'i ko'tarilib ketadi. Bitta ochib olingda kapotga, men drap. 15 qo'y. Endi bir yoqing ham motorini endi bir ko'raylikchi. Biz mana bordi kirib mashinadan ekanda. Motor ochiqsiz ekan lekin. Эксперт variant. Чисто эксперт variant. G'irt просто lekin konditsioner. Без gidrolik, konditsioner. Xarajat bo'ladi, Azim aka. Люкс qilib haydayotgan 50 million zo'r so'radim, bilmasam nima yo'q deyapsiz. Aka, ishoning, yurgan. Ya bilamiz, o'zimiz ham minib ko'ramiz. Endi kimga qanday-da? Sizni xohishingiz bu. Hozir sizga borki, shuni люкс konditsionerni berib mindirsa, keyin siz люкс konditsionerni maqtaysiz. Ha, ya maqtaysiz, maqtaysiz. Aka, naqd 50 million pulni oling. Rozi bo'lavering, men ham 51 million qilib sotaman aka. Lekin 53 ga sal qiynaladi odamlar. Mana qiynalib qolaman. Bilaman, hamma qiyin. Hozir kimga oson? Siz o'ylaysiz, menga osonmi? Menga ham qiyin. Hammani o'zini dardi bor. Shunday, 50 bo'lsa. Yo'q, aka, marka kelib ochiqcha. Bitta ko'ringda, agar bera olaman uka, mayli. Ya eshiting, eshiting. Bera olaman. Kimdir olib shuncha mindim, men baraka topdim. Mendan keyin ham дальше baraka topsin desangiz bir ko'ringda. Qo'sholmayman, so'ralmayman, xafachilik bo'lmasin. 53 man sotaman, 52 million naqd pulga faqat. Rozi bo'lib bering, Azim aka. Ochiqchi kuning o'sha aytgan narxingizga man sotaman. 1 million. Baraka. Qoyil, qattiq odam ekansiz. Xo'p, обзор ni aytib o'tib ketaman. 2015 1.6 простой, lekin konditsioneri bor, эксперт variant. Краска si yo'q, родной, motorlar ochilmagan. 150 ming yurgan, 52 million olindi, kim olsa 53 million so'm. Ko'ringlar mana.